Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Mana bugun sizlar bilan biz abo yopishtirishni o'rganib olamiz. Birinchi qiladigan ishimiz aboyimizni devorimiz razmeridan 10 santimetr uzunroq qilib qirqib olamiz. Bitta qirqib olasiz, keyin uni yoniga yana qo'yib, gulni guliga to'g'rilab qirqib, shu razmerda qirqib olamiz. Ko'rib turganingizdek 4 ta qirqib olish kerak. Birinchi qirqib olgan razmerimizdan o'zgarmasligi lozim. Birinchi qirqib olganimizda olib qo'yamiz. Keyin yana qirqib olishga razmer bo'lib turadi. Pastini ortiqcha joyi olib tashlaymiz. Guli-guliga to'g'ri bo'lish kerak. Devoringizga endi birinchi yopishtiradigan oboyi shayton yoki atvis bilan chiziq chizib to'g'rilab olishingiz kerak. Bo'lmasa qiyshiq bo'lib qolsa ozgina oboy chiqib ketishi mumkin. Shuning uchun to'g'rilash kerak. Klaylab olamiz. Yaxshilab klaylaymiz. Hamma yerga klay bo'lishi kerak. Ko'rib turganingizdek, mana klay bo'lgan joy bilinyapti. Yorug'roq joyga qarab qilsangiz mana shunaqa yaltillab bilinadi. Klay bo'layotgan bo'layotgan. Olib qo'yamiz, ozgina yumshash uchun o'rab qo'yamiz. Endi devorimizni ham yaxshilab klaylab olamiz. Hamma yerini klaylash kerak. Uchun yanada qiziqroq ishlarni ko'rsatib o'tamiz. Bundan keyingi videolarimizda kusoklarni qanday qilib ulashni ko'rsatib o'taman. Hozir endi mana tayyor bo'lgan aboyimizni olib kelamiz. Yopishtirishni boshlaymiz. Gulni gulga to'g'rilab yopishtirib olish kerak tepadan. O'rtalarini, hamma yerini gulni to'g'rilab olishimiz kerak. Tekis qilib, jib qilib, chiziq chiqmaydigan qilib tekislash kerak. Endi uchib mana o'rtasidan ovalarni chiqarib olamiz. Endi ketdi. Ovani chiqarishni boshlaymiz. Pastga qarab turamiz. Bo'lganimizdan keyin qo'l bilan ko'rib chiqamiz hamma yerni. Qo'lda bilinadi, agar xovi bo'lsa uni ham chiqarib tashlaymiz. Hamma yerini qo'li yugurtirib chiqamiz. Yo'q ekan. Endi chetlarini qirqib olamiz.
qolsin ya qirqimiz. Endi tepadan ochib yana kilaylab chiqamiz tepasining chetini. Qattiqroq bo'lishi kerak tepasi. Keyinchalik tushib ketmaydi oboyimiz. Bitta masalasidan oboy yopishtirayotganda uyni shamollattirmasdan derazalarni, eshiklarni yopib olib qilinglar. Agar ochiq bo'lsa, oboy yopishmay tez qurib qoladi, kilaysa tushib ketishi mumkin. Shunga e'tiborli bo'ling. Havoni ham harorati +5 dan pastga tushib ketmasligi lozim. Chetini qilib chiqamiz polni. Lolarni ham yaxshilab kilaylaymiz. Mana aziz do'stlar, tayyor holga keldi. Mana ko'rib turganingizdek, chiroyli ko'rinishda, hech qanday uloq bilinmayapti ham. Mana kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qoling. Keyingi videolarda bundan ham qiziqroq qilib chiqaramiz, xudo xohlasa. Uloqlarni ham qanday yopishtirishni o'rgatamiz. Mana mana shu yerda uloq bor. Bilinmayapti. Yaxshilab qaraganda keyin bilinishi mumkin. O'ta shundan bilinmaydi. Mana. Bilinmaydi ham. Mana shu qora joyda bilinadi o'zi. Bilinmaydi ham. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.